assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar mana bir hafta davomida abituriyentlarimiz onlayn ro'yxatdan o'tishni boshladilar asosan bu onlayn ro'yxatdan o'tishni ma'lum muhim bo'lgan tomonlarini jihatlarini gapirib o'tmoqchimiz birinchidan o'tgan yilga o'tgan yilgidek bu yil ham abituriyentlarimiz beshtagacha ta'lim yo'nalishini tanlashlari mumkin o'zlariga qulay bo'lgan test sinov topshirish hududini tanlashlari mumkin undan tashqari milliy sertifikat bo'lsa ular qo'lda kiritiladi uh, milliy sertifikatmi yoki xalqaro darajadagi sertifikatmi bu abituriyentlar tomonidan qo'lda kiritiladi agar abituriyent ikki hozir noto'g'ri kiritganman deb ikkilansalar uni to'g'irlash imkoniyati bor yigirmanchi iyulga qadar bo'lgan muddatda abituriyentlarimiz ma'lumotlarini o'zgartirishlar o'zgartirish imkoniyatiga egalar endi bolalarimizni ko'p jihatdan qiziqtirayotgan narsa bu yil to'lovni amalga oshirmaydigan abituriyentlarimiz toifasi kengaydi ma'lumki o'tgan yillar abituriyentlarimiz nogironligi bo'lgan to'liq davlat ta'minotida bo'lgan abituriyentlarimiz test sinovi o'tkaziladigan yilda ta'lim muassasarini tugatgan abituriyentlar to'lovdan ozod qilingan va ularga invois shakllanmasdi bu yildan boshlab ularni qatoriga demak ijtimoiy himoya yagona restr axborot tizimiga kiritilgan oilalar va ularning farzandlari yoshlar daftariga kirgan abituriyentlar to'lovdan ozod qilingan yana bir muhim masala bugunga qadar abituriyentlarimiz faqat e, onlayn ro'yxatdan o'tishlari mumkin edi beshtagacha ta'lim yo'nalishini tanlash e, imkoniyati mavjud emasdi mana bugundan boshlab kvotalar e, tillar kesimida taqsimot amalga oshirilib bazaga kiritilgandan keyin demak bu muammo ham hal bo'ldi o'zidan bugundan boshlab abituriyentlarimiz e, beshtagacha ta'lim e, yo'nalishlarini tanlash imkoniyatiga ega bo'ldilar demak shuningdek yana bitta muhim yangilik e, har yili edik e, abituriyentlarimiz ta'lim yo'nalishini tanlashda faqat bitta ta'lim shaklida emas demak bu yildan boshlab ularga qulaylik yaratish maqsadida qo'llab quvvatlash maqsadida shu cheklov olib tashlandi demak bolalarimiz bu yildan boshlab ta'lim yo'nalishlarini e, turli ta'lim shakllaridan u kunduzgi bo'ladimi e, kechkimi yoki sirtqimi tanlash imkoniyatiga ega e, bo'lyaptilar demak nogironligi bo'lgan shaxslar uh, ham uh, muhim masalalardan biri hisoblanadi onlayn test uh, onlayn ro'yxatdan o'tishda demak respublika tibbiy ijtimoiy uh, inspeksiya ekspertiza inspeksiyasi tomonidan berilgan uh, baza asosida dastur asosida ularning uh, imtiyozlar real vaqt rejimida olinardi uh, va keyingi yillar mana shu uh, to'liq amalga oshirilgan oshirilmayotganligi uchun demak uh, bugundan boshlab yangi o'sha uh, xizmat uh, yo'lga qo'yildi bolalarimiz demak o'sha endi bevosita o'zi imtiyozlar bo'limiga kirib o'zinig imtiyozlarini qo'lda kiritishlari mumkin o'zlari belgilashlari mumkin e, nogironligini uzr nogironligini demak qo'lda kiritib nima qilishlari mumkin demak e, bu yilgi yangiliklarimizdan e, yana biri e, o'sha e, bolalar uchun belgilangan imtiyozlarning e, yagona reyestr bo'lganligi yag reytga kiritilganligi demak e, ular e, o'sha e, imtiyozlarni bergan vazirliklar tomonidan idoralar tomonidan davlat test markaziman shuning uchun maxsus e, yaratgan portalga kiritilgan u portaldan esa davlat test markazining e, bazasiga integratsiya qilinadi bu yerda hech qanday muammo bo'lmaydi agar bolalarimizn imtiyozi o'sha e, onlayn ro'yxatdan o'tishda chiqmasa demak o'sha abituriyentimizy E, vazirlik idoradan tomonidan berilgan e, imtiyoz bo'lsa demak o'sha imtiyozni bergan vazirlikka murojaat qilishlari to'g'ri keladi demak abituriyentlarimiz e, keyingi e, beshta ta'lim yo'nalishini e, tanlashda ham juda ko'p murojaat bo'lganligini hisobga olib demak e, bugundan e'tiboran yana qaytaramiz e, beshta ta'lim yo'nalishini tanlashlari mumkin bo'ladi ularni beshta ta'lim yo'nalishini demak turli ta'lim shakllarida tanlash mumkin bo'ladi endi bolalarimiz biladi bularni o'zimizni e, e, detem nuqta uz uh, uh, may detem nuqta uzdan uh, va uh, uning yagona portalibilan uh, uh, bo'lgan my gov nuqta uzdan o'tayotgan uh, edilar bu yilgi ko'p nimalarimiz yangiliklarimiz o'sha o'tgan yilgi saqlanib qolgan demak bu yerda qolgan barcha uh, agar muammo bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa tushunmovchilik bo'lsa davlat test markazi to'g'ridan to'g'ri murojaat qilib bu haqda o'z yordamlarini olishlari mumkin e'tiborlaringiz uchun rahmat